Kursimda Surayoni darsligini ham kiritganmiz, bilasizlar, 12 ta viloyat bo'yicha Surayoni hamma taniydi. Hozir yana o'zlari ham o'zlarini tanishtirib o'tadilar. Man Kamilova Surayyo, xalqaro massajistlar chempionatini olti karra всероссийский chempionatni sudyasiman. Judayam ko'p davlatlarda, shaharlarda o'qib kelganman. Moskva, Sankt Peterburg, Krasnodar, Dubayda, Yekaterinburgda ta'lim olganman va o'zimni bilimlarim bilan Nazokat opamni kurslarida bo'lishmoqchiman. Oliy o'quv kursimda eng kerakli darslar va eng kerakli oliy toifali mutaxassis vrachlarni qo'yganmiz. Surayyo osteopat hisoblanadilar. Bugun dars jarayonini o'zinglar ko'rasizlar. Ha, bu sizga. Chempionat sudyasi Boshidan boshlaymiz. Assiya. Problema bo'lsa, bundoq qilib o'sha yoqqa qarab pul qo'yishadi, o'yinga tushgan. Родовой travmasi ko'proq bo'lgan bolalarcha keyinga ketib qolganda именно mana shu joyga, bu yoqqa qarab tashqariga chiqadi. Xursand, achorom qilgan deyapti, anavi. Bitta 2 oyda bir hafta bo'ladi, soat 9. Tushundingmi? Tushdi mana. Trapetsiya ham bor. Keyin adasi oldiga bilgan dedilar. Mana o'tganimizdan keyin mana shunaqa qilib yechish. Endi yana ichkari kirsanglar, bundoq qilsanglar ham badanga tushib olamiz. Yopishganimizdan keyin ozgina orasiga xuddi nimadir tortilayotgan deb mana shu. Kerak, mana shunaqa holatga ertaga olib kelishingiz.